Salom akalar, sizlar bilan Pixeluz. Bugungi videomizda, короче, bitta obunachimiz yozgan ekan. Ko'rsataman qaysi komment, bitta komment yozgan obunachimiz. Mana 17 ta obunachi, 5 ta video bilan. Mana bu videomiz 1900 marta ko'rilgan va unga kirib qarasak, sizlar bilan Pixeluz. Unga kirib qarasak, mana bu yerda turibdi-da, mana qarang. Bu Minecraft nomi nima degan. Bu Minecraft Telegram gruppamda bo'ladi, chiqmadi degan. Men keyin aytganman, Telegram gruppa nomi Pixeluz deganman. Unda video qilib chiqaraman, chiqmadi degan, скачать qilishni videosini chiqaraman ertaga 10larga deganman. Men 10ga ham qolmasdan chiqaryapman. Hamma shoshiltiryapti bu birov. Endi nima qilamiz desanglar, hozir buni скачать qilishni o'rgataman. Mana bu birinchi, undan oldin o'sha Minecraftni обзор chasini ko'rib olaylik. Обзор chasini ko'rib olaylik. Mana bu Uzib SMP do'stimning serveri, o'ynashlaring mumkin. O'zbeklar o'ynaydi bundan faqat. Mana bu tosh blok, bu cobblestone, bu yer, bu taxta, bu mana hamma blokni chizib chiqaman, o'zlaring tashlaverasizlar. Hamma blokni qo'yib bo'lgandan keyin videoni yoqaman. Okalar, mana kerak bo'lgan bloklarni qo'yib oldim barchasini. Mana bu bloklar ko'rishlar mumkin, piksellarni. Mana shunday piksellar mana. Mana buni qarang siz, bro. Shuni Minecraft o'ynaysiz kelmaydimi sizda? Qilichlarni ko'rsatay, ularni aniqlay olmadim qo'yishga. Mana narsalar. PvPda mana shunaqa qilichda o'ynashni xohlaysiz-ku, unda u shunaqa pikselli anavda, bro. Mana qarang. Shuncha blok, mana buni qarang siz, mana bu ruh blogini. Qanday, bro? Shunday narsalar, bedrock, qog'oz. Mana bu yerda pikselni qarang, bitta toshlar ko'ryapsizmi, toshni? Mana toshlar qarang. Mana bu zinalar, mana. Mana bu qimmatbaho bloklar, mana ko'mir blok, emerald blok, redstone blok, temir blok, almos blok, lapis blok, gold blok. Mana bu mana zinalar. Buni ham piksellar juda ham a'lo darajada qilib ishlangan, mana ko'rishlar mumkin. Mana bu esa slablar, mana ko'rishlar mumkin. Bulardan piksellar juda ajoyib. Bular esa rudalarimiz. Obsidian ham mana buni qarang, kvarsi, bro. Emerald, redstone, lapis, mana bu. Mana bular qarang siz, kechgan qarang, ko'ryapsizmi? Mana bu endstone, lekin bunda end yo'q bu akalar. Muzni qarang, muzni. Muz sal detikka bo'lib qo'yganki bo'laveradi. Ko'ryapsizmi aka? Mana qarang, qarang. Hop, yuramiz. Effekt ko'ryapsizmi? Effekt попадания ko'ryapsizmi? Hop, böyle. Menga shu yoqda akalar mana ko'rishlar mumkin. Bunday qilsak mana. Almost keyin pikselni qarang, bro. Menga shular yo'qadi, короче. Mana shu Minecraft. Endi mebellarga o'tsak, mana bu narvon, bu sponj, bu eshik, bu chirmovuq, bu esa yonadigan chiroq. Mana bu shishani qarang, shisha mazza qilasiz. Mana bu trapdorlar. Mana bu bittali shisha, mana shunday ko'rinadi. Bu esa staris, qolganini ko'rsatgim kelmadi. Bu ana zanjir. Bu staris ochiladigani mana. Bu end portal ramkasi. Bu kolonka, mana ko'ryapsizmi, mana qarang. Ko'ryapsizmi? Ko'ryapsizmi mana shu narsa? Mana bu esa tutun chiqib turishini qarang siz. Mana bu esa bochka, lava suv bo'ladi, menimcha, yo lava suv bo'lmas ekan. Mana effekt bor suvda, qaranglar mana. Shuni suvga tushirgan ko'ryapsizlarmi effektni? Bu pechka, bu sandiq. Bu esa narsa qo'yadigan, bu esa oddiy bir keraksiz narsa. Bu верстак, bu anvil sinmagani, bu sinib ketadigan o'rtacha holatda. Bu divan. Bu yozilgan taxtacha. Bu esa skeletni, Wizerda va Steve kallasi. O'zlaring ko'rishlari mumkin. Tuvak, jun, slime blok, spawner blok, tort, rasm, kitobxon blok, dispenser, knopka. Mana knopka. Ko'rishlar mumkin. Mana bu dispenserlar. Bu esa qayiq, TDT. Mana bu what the fuck, chiqib ketdi. Бля, пиздец, короче. Qo'ygan inventarni ko'rsataman. Mana bu tayoq, kitob, flint, bu olmalar, короче, mana rudalari, anavlari ko'mir, bu elektr, kitob. Mana bu qo'yganni ko'rsatib ketaveraman. Mana ko'rishlar mumkin, mana olmalar, qarang, mana bu olmani. Mana ko'rish qarang, ana zacharlanib turadi. Bug'doy, bug'doy urug'i, tuxum, bu esa elektrlar, mana shu. Bu Minecraft shulardan iborat. Endi buni qayerdan sketch qilsak bo'ladi desanglar, hozir ko'rsataman. Bu Minecraft uchun Telegram plus qaysi biri bo'lsa ham bo'laveradi. Telegram kiramiz birinchi o'rinda. Keyin qidiruvga UZB, mana bunday qilaylik. UZB SMP qilasizlar, mana bu chiqib keladi birinchi o'rinda. O'sha ham bitta bosamiz gruppaga. Mana. Mana qaranglar, mana taylangan, mana ko'rsataman. Hozir ko'rsataman qaniydi. Mana. Mana shu taylangan mana. Mana. Mana shuni sketch qilasizlar, mana shu. Ana shu Minecraft. Bo'ldi. Agar yana UZB SMP qilasizlar, shunday mana. Bu emas, to'xtanglar. Mana. Kichkina harfda R S S I L Arsilla desalar chiqib keladi mana shu 12 ta bilan chiqqan. Shuni kirasizlar o'zi mana Minecraft P Любой toolbox ham bor. Toolbox modlisi bor, shuni o'ynayverasizlar. Bu men Hasan Jo'ramni kanali. Hasanni Instagram reklama qilib beray bitta shu joyda. Hasan Kachogan mirza qilsin. Hasan Instagrami mana okalar. Bu yoqdan izlaylik. Asket. Mana obuna bo'lib qo'yinglar, bundan yangi videolar qo'yapti mana Asket. Bunga message deb rek yozsalaring, rekka chiqadigan hashtagni taylab beramiz mana. Bemalol qilishlaring mumkin. Video shu joyda tugadi.